Yok. Monopoliya nima o'zi? Monopoliya. Hozir shu narsa bo'lyapti, boshqa narsa yo'q-ku. Monopoliya nima o'zi, monopoliya? Gegemoniya shu bitta odamni yetkazadi. Gegemoniya boshqa narsa, monopoliya. Shu yaqinda endi monopoliya ko'p qismi degan o'g'ri. Mana mamlakatda. Monopoliya nima? Yagona sotuvchi degan. Monopoliya, monopoliya lug'atda yakka hokimlik deyishyapti-da, monopoliya. Men olib kelgan narsani boshqa odamga olib kirtirmayman. Men bozorni yakka hokimiyatda ushlayman. Monopoliya bu. Arab tilida ixtikor deydi. Xalq ehtiyoj mollarini olib qo'yib, xalq qiynalganda qimmat sotaman. Masalan, bug'doy, un, shakar, yog' bu joiz emas, harom bu. Bular harom, lekin bular aytayotgan narsa choynaga olib keldi. 1000 so'mga olib keldi. Bozorda uni 10 mingga ko'taryapti. Sotaveradi. Bitta monopoliya sizni majburlamayapti. Boshqa odamga choynak olib kirishingni oldin to'smayapti. Monopoliyani lug'atidan kelib chiqadigan bo'lsak, bularning ishi monopoliya emas. Buni ulamolar bozorni Alloh belgilaydi degan hadisdan olgan. Bozorda yolg'on gap bo'lmasa bo'ldi. Alloh taolo Qur'onda ahallallohul bay'a degan va harromar riba. Savdoni halol dedi Alloh taolo. Savdo qilyapti. Savdo joiz, monopoliya harom. İhtikor harom. Endi tavsiya sifatida aytadi ulamolar. Tavsiya sifatida agar insof qilaman desangiz 30% qo'yishga ruxsat deydi. Insof qilaman desangiz. İhtiyor o'zingizda. Tushunarlimi?